odamlarni mehnat sinadidaki. Aha. Mana bunga mana o'sha nima deydi, ishchilarim, o'sha ishchi qizlarimni, keyin farzandlarimni, turmush o'rtog'imni, butun jamoamizni, butun kollektivimizni mehnati singan. Mana shu limonni mana shunday sizgiday barakali hosil olish uchun limon ekib limonzorlar barpo qilgan odamlar ko'p. Lekin aynan Buxoro sharoitida bunday serhosil darajaga erish nihoyatda qiyin. Buning qanday sir asrorlari bor? Birinchi sir asrorlari Botir aka, to'g'risini aytish kerak, mehnatga borib taqaladi. Ha. Mana ko'rdingiz, hozir mana quyosh chiqib turibdi. Birinchi navbatda biz bir siri shamol beramizda. Havo issiq bo'lsa bo'ldi, plyusli holat bo'ladigan bo'lsa bo'ldi, shamol berish kerak. Bu ham ekin. Aha. Bu ham tirik narsa. Bag'riga shamol tegish kerak. Bag'riga shamol tegib turish kerak. Keyin mehnatga bog'liq. To'g'risi, mana shu ko'rsatib olib ketganimizdan keyin ancha muncha odam ijobiy fikr berib, telefon qildi. Mana Qirg'izistondan bo'ldi, Tojikistondan bo'ldi. Hatto Qozog'iston Respublikasiga borib, dehqonlarni limonlarini qirqib keldim shu yil. Qirqib o'tkazib, tavsiyalar berib. Tavsiyalar berib keldim. Chunki ular ko'rgan, mening bog'imda chiqqan. Hatto shunday dehqonlarimiz bor ekanki, oddiygina o'sha fosforli, azotli o'g'itlarni qanaqa berishni bilmas ekan. Shu tavsiyalarni berdik. Mana endi o'zingizning kasbingizni farzandlaringizga, shogirdlaringizga o'rgatyapsizmi? Farzandlaringiz ham sizning izingizdan bir shu yo'nalishda ish olib boryaptimi? Mana hozir katta o'g'lim Mirsaidjon Toshkent arxitektura institutiga o'qiydi. Aha. Qizimizni turmushga uzatganman. Xudoga shukur, u ham ro'zg'ordan tinch. Kichkina o'g'lim Mirzoxidjon hozir 11 sinfda o'qiydi maktabda. Mana shu limonlarni o'sha sog'aradi. Ishlovlarini o'sha beradi. Kerak bo'lsa ishini boshqaradi. Nusrat aka, o'zingizga ma'lumki, limon daraxti bota simon daraxtlar turkumiga kiradi-da. Aynan shu bota simonligi sizning limonlaringizning daraxtlaringizda aks etib turibdi-da. Bo'yi ko'p, baland bo'lib ketmagan va o'sha rivojlanishi ham 3 ta tanadan yoki 2 ta tanadan rivojlangan. Shoxlari ham o'ta shoxlab bog'lab ketmagan. Oralari ochiq holda shakllanganda. Bunga qanday shakl berish orqali erishgansiz? Avvalambor Botir aka, mana shu novdalar pastki qismida 5 dona, 6 dona bo'ladi boshida. Keyin yil o'tishi bilan shu novdalar kamaytiriladi. Aha, qirqib. Qirqib kamaytiriladi. Keyin mana xabaringiz bor, limon ko'chati asosan avgust oyida va yanvar fevral oylarida butaladi. Aha. Shu butalagan paytida e'tibor berish kerak, ko'pchilik e'tibor bermaydi-da, erkak novdalarni qo'yib yuboradi ko'proq. Sonini ko'proq qo'ygandan keyin u tanani kuchini olib qo'yadi. Ha, ha. Iloji boricha erkak novdalarni kamroq qo'yish kerak. Har bir shoxda tizib qo'yilganday dona-dona yerga osilib turibdi-da, daraxtga qandaydir zo'riqish yetmayapti-da. Kesayotgan paytida yil oshgan novdalarni ko'proq qo'yish kerak Botir aka. Mana bir yillik, 6 oylik novdalarni iloji boricha kam qilib qo'yish kerak. Sababi ular erkak shoxlarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Agar siz yil oshgan novdalarni qo'yadigan bo'lsangiz, mana shu novdalar, mana qarang, yil oshgan novdalarda 2 yillik novda mana kichkina bo'lsa ham. Bular hosilga o'tiradi. Keyin biz novdani qancha kamaytiradigan bo'lsak, hosildorligimiz shuncha oshadi. Mana shu daraxtingizda taxminan necha kilogramm hosil bor deb o'ylaysiz? Hozircha taxmin qilamiz, 80 kilolar o'rtacha hosil bor. Qaysida 100 kilo, qaysida 120 kilo hosil bor. Tag'in ham Botir aka, mana 2 yildan beri xabaringiz bor, yozimiz issiq kelishi. Biz bunga sharbatni kamroq beryapmiz. Deyarli shu yil bermadik. Sabab? Sababiki Botir aka, biz agar sharbatni ko'p beradigan bo'lsak, ildizga zarar qilib qo'yamiz. Ildiz chirishi mumkin. Demak, oziqaning me'yordan ortig'i mumkin emas ekanda. Albatta. Men mutaxassis sifatida yana bir fikrni aytaman. Sharbat berayotgan bo'lsangiz, iloji bo'lsa issiqxonadan 10 metr, 12 metr uzoqdan sharbatni olsangiz, suv bilan aralashib kiradi va quyuq tushmaydi Botir aka. Keyin yana bir narsalarni kuzatdikki, biz sharbatni beramiz. Asosan kasallanadiganlar yerni oxirida kasallanadi. Buni ham aniqlasak, sharbat nisbatan og'irroq bo'lib, oxiriga o'sha ketib qolar ekan. Yig'ilib ketib qoladi. Yig'ilib ketib qoladi. Shuning hisobidan oxiriga ketib qolar ekan. Shu uchun iloji boricha suvni yarmini quygandan keyin sharbat bergan ma'qul. Boshida berib yubormang. Demak, sharbatni ham o'z me'yorida ko'p berib yubormaslik kerak. Albatta, o'z me'yorida berib yuborish kerak. Nusrat aka, mana bu yerlaringiz ko'pchib turibdi-da, ishlov berilganligi shunday g'alvurdan o'tkazilgan undek yayrab turibdi-da. Buni ham necha marta chopib qilasizlar? Endi buni aka, mana shu oktyabr oyi kelishi bilan, oktyabr oyida yetiladi hosilimiz, noyabr oyida uzamiz hosilimizni.
To'g'ri gap, mana bu ko'rib turganingiz bu daraxtda turishini o'zi bu ekin uchun zarar. Endi biz mana ko'pchilik keladi bizdan ko'chat oladi, bilasiz. Ko'pchilik ko'chat olganda biza deydi buni hosilini olamiz deydi. Keyin shuning uchun biz 10-15 daraxt limonni qo'yamiz. Keyin mana xabaringiz bor, noyabr oyidan keyin havoda namlik ko'tarilib ketadi-da. Shuni hisobidan biz noyabr, dekabr, yanvar, iloji bo'lsa fevral oylarida buni sog'armay turamiz. Agar o'sha kerakli vitaminlarni berganimizda ham ostidan beramiz. Mana shu gullaganda qiyg'os gullaydi-da. Agar uning har bir guli mevaga aylanganda daraxtni butkul meva qoplab qolgan bo'lar edi. O'sha gullarindan eng saralarini saralab qolish uchun nima agrotexnik tadbirlarni amalga oshirasiz? Yoki buning o'zi kerakligini saqlab qolib, qolganlarni tashlab yuboradimi? Birinchi navbatda novdani kam qo'yish kerak bo'lar ekan. O'sha kerakli bo'lgan kalsiy moddasi bormi, temir moddasi bormi, boshqa kerakli moddalar bormi, bularni olish uchun novda kam bo'lish kerak. Novdani kam qo'yganingizdan keyin yetarli vitaminni beradi. Keyin quyoshdan tuyish kerak gullash davrida. Iloji bo'lsa o'sha yon fortishkalarni ochib, shamollatib turish kerak. Gullar bo'lib dovchalagan paytida biz tomlarni ochishimiz kerak. Tepani ochib turish kerak. Tepani ochishimiz kerak. Ko'pchilik nima qiladi? Dovcha bu gilosda yirik bo'lgandan keyin ochadi. Ungacha bu to'kib bo'ladi. Dimiqib qolib to'kib ketadi. Dimiqib qoladi. Dimiqishining sababi bitta, namlik past bo'lib, namlik oshib ketadi. Mana shu namlik oshib, namlik past bo'lgan holatida to'kadi. Nusrat aka, mana shu daraxtlarga qarasak ham barglari top-toza yab-yashil turibdi-da. Ba'zi bir limonxonalarga kirsak, qandaydir qipiq bosganday qoramtir bir dog'lar paydo bo'lib qoladi. U nima, kasallikmi yoki bir issiq sovuqning yetarli yetmasligidanmi? Birinchi navbatda aka, bu shamol berilmagandan kelib chiqadi. Qish paytida ham tashqarida 10-12 gradus bo'lgan paytida to'g'ri gap, biz sog'iymiz. Lekin shu paytda ham shamol berishimiz kerak. Ochib qo'yish kerak. Ochib qo'yish kerak. Haftada hech bo'lmasa 2-3 marta ochib, shamoldan to'yg'izishimiz kerak. Shamoldan to'ymagandan keyin bu kasallik chaqiradi. Agar biz ochib toza havo beradigan bo'lsak, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Barglari tiniq turadi. O'zi ham mevasi ham sog'lom. O'sha qilgan paytida ham vaqtida o'sha bargidan ham oziqa berib turish kerak. Mana keling, o'sha bahor oylarida azotli o'g'itlarni bersak, keyin fosforli o'g'itlarni bersak, keyin kaliyli o'g'itlarni beradigan bo'lsak, hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. Mana endi limoningizga qarasak, rangi ham sarig'i ham bir oltin rangroq, sarig'iroq boshqa tushdi-da. Bunday rang olishiga qanday bir ta'sirlar ko'rsatgansiz? Mana shularni qilish uchun mehnatdan oziqlantirishga bog'liq. Oziqasiga ham bog'liq rang olishi. Oziqasiga bog'liq ekan. Agar biz berayotgan paytida azotli o'g'itlarni miqdordan ortiqcha berib yuborsak, yoki nima deydi, asosan o'g'itimizni fosforli kaliyli emas azotli o'g'itga aylantirib yuboradigan bo'lsak, unda limonimiz hatto uzganda ham qizarmaydi. Keyin mana ta'miga ham e'tibor bergan bo'lsangiz Botir aka, ta'mi ham boshqacha. Ta'mi ham boshqacha. Azotli o'g'it bergandan keyin fosforli, keyin kaliyli o'g'itni beramiz. Mana shunda ta'm kiradi. Ta'm kiradi. Asosan kaliy sulfat berganda mana shu ekinlarimizni rangi chiroyli bo'ladi. Buni uzayotganda, terib olayotganda qanday uziladi? Mana hozir Botir aka, men limonni uzib ko'rsatib beraman. Mana shunday uzilgan paytida limon mana o'rtasiga qarang, hozir 3-4 santimetr joy qolib ketdi. Barg bor. Barg bor. Mana shu o'rtasida mana e'tibor berishlaringizni so'rayman, mana qayta qirqiladi. Nomiga qolishi kerak. Agar bu qoladigan bo'lsa, bu ekin saqlash uchun yaroqli bo'lib hisoblanadi. Agar shu qolmasa, yaroqsiz bo'lib hisoblanadi. Bandi qolmasa? Bandi qolmasa. Agar bu bandini uzun qo'yadigan bo'lsak, qo'ygan paytda yondakilarni teshib qo'yadi Botir aka. Mando teshib qo'yadi bir-birini. Taqlaganda, yashikka taqlaganda. Yashikda taqlaganda bir-birini teshib qo'yadi va sifatsiz bo'ladi. Shuni hisobidan mana shu bandni qo'yish kerak bo'ladi. 1 santimetr, yarim santimetr atrofida qilib. Mana yarim santimetr atrofida qo'yishga o'zi yetarli bo'ladi hisoblanadi. Keyin mana shunday qilib qo'yadigan bo'lsak, buni oddiy plyonkalarga solib qo'yadigan bo'lsak ham 3 oydan 4 oygacha turib beradi. Qo'rqmang, buni o'sha mart oylarigacha saqlash kerak. Nusrat aka, mana shu limonzorlaringizda barakali hosilni ko'rib, bu o'sha mashaqqatli mehnatlar evaziga bo'lganiga ko'zimiz yetdi.
va shu bilan birgalikda o'sha barakali hosil qilish uchun uning changlatuvchi navlari ham bo'lish kerakda. Shu changlatuvchi nav sifatida siz qaysi o'simlikdan foydalanasiz? Shu limonni barakali hosilga aylantirish uchun. Mana Botir aka, avvalambor rahmat shu savolni berganingiz uchun, chunki dehqonlarimizni yutug'i ham, xatosi ham shunda. Mana bu ko'rib turganimiz oddiy limon hisoblanadi. Mana 200 gramla keladi. Lekin mana 608 gram keladigan bu limonimiz yubileyni navli limon bo'lib hisoblanadi. Hamunimiz esa o'zimizda yaratilgan Toshkent navli limon. Endi olib qaraydigan bo'lsak, mana eshitasiz, yilida 4 marta hosil olaman limondan deydi. Lekin uni savolni to'g'ri bizga tushuntirib o'tishimiz kerak. Bu yubileyni limon haqida aytilgan. Mana qarang, hozir mana dovchalab turibdi. Gulga o'tirib turibdi va mana qarang, pishgan davri mana. Qarang, bir davrning o'zida gullayapti, hosil tugayapti va hosil pishib turibdi. Asosan ekinlarimiz, bilasiz, asalar bilan changlatiladi. Asalarda shunaqa xususiyat borki, yomg'ir yog'adigan bo'lsa, yoki momo qaldiroq bo'ladigan bo'lsa, yoki kuchli shamol esadigan bo'lsa, yoki sovuq bo'ladigan bo'lsa, yoki sovuq bo'ladigan bo'lsa, undan oldin asalar iniga kirib oladi. Faoliyatini to'xtatadi. Ha, rahmat. Deylik limonimiz 3 kun yoki 4 kun to'liq gullaydigan bo'lsa, eng gullash davriga to'g'ri kelib qolgan o'sha 3-4 kun bo'ladigan bo'lsa, ichiga asalari kirmasa, demak gulini to'kib yuboradi. O'sha 4 kun muddat ichida? Ha, 4 kun muddat ichida changlanmay qolib ketsa, yoki chala changlansa ham to'kib yuboradi. Shuning uchun biz mana yubileyli navlarimizni ichiga ekamiz, yubileyli limonimiz bilan bu limonimiz changlanadi. Shu changlangan paytida e'tibor bergan bo'lsangiz, dumaloq sumon bo'lib qoladi. Mana bozorlarda ko'rasiz, limon qovunga o'xshab cho'ziqroq, tuxumga o'xshab salgina cho'ziqroq bo'lib qoladi. Demak, biling, u chala changlangan limon bo'lib qoladi. Hatto shuni yeb ko'rganingizda ham ta'mi taxirroq bo'ladi. Shu limon olgan paytida ham ko'rish kerak, iloji boricha limon dumaloqroq, mana tarvuz sumon shaklda bo'lishi kerak. Agar chala changlangan bo'lsa, demak, o'sha hosil o'zidan bilinadi. Demak, changlanishning o'sha shakllanishiga ham, mag'ziga ham, mazasiga ham ta'siri bor ekanda. Albatta bor. Shu 100 tub limon ekadigan bo'lsa, dehqonlarga maslahatim, kelinglar, shuni ichida 6 tubini changlatuvchi sitrus mevalariga beraylik. Mana yubileyni limonimiz bor, apelsin bor, mandarin bor. Shu limonlarga beraylik, shularni ta'mi ham o'tadi kerak. Rangi ham o'tadi. Rangi ham o'tadi, Botir aka. Endi bu hamma yoqda ham bo'lavermaydi. Bu bizni shu nima deydi, O'zbekistonimizni bir tuprog'imizga, iqlimimizga mos bo'lgan bu takliflarda. Mana shu changlatuvchi navimiz necha yillik daraxt va buning hosillarini keyin iste'mol qilsa ham bo'ladimi yo faqatgina changlatish vazifasini o'taydimi? Endi bu texnik limon bo'lib hisoblanadi, Botir aka. Yoshi 10 yoshga yaqinlashib qoldi. Bu asosan changlatuvchi sifatida ishlatiladi. Keyinchalik, xudo xohlasa, mana yangi ishlab chiqaruvchilar, klasterlar tashkil qilingandan keyin bu limon kislotasi ishlab chiqarishimiz mumkin. Qarangda, mana bu qo'limizdagi biz sev iste'mol qiladigan limon oshib borsa 4.5% limon kislotasi mavjud bunda. Bunda esa 7%. 7 kam. Ko'p ekanda. Ko'p. Demak, biling, 100 kilo limondan kamida 7 kilo kislota olsa bo'ladi. Bizani maqsadimiz bittada, mana ko'rsatuvlar uyushtiramiz, limonchilik seminarlarini o'tkazamiz. Hammasidan maqsadimiz bitta, mamlakatimizni limonga bo'lgan talabini 100% qondirish va limonni eksport qilish. Kerak bo'lsa limon kislotasini ham eksport qilish. Hamma yoqda ham limon bunaqangi sifatli, bunaqangi ta'mli bo'lmaydi. Mana biz hisob kitob qilib, har bir kunimizni hisoblab boramiz. O'rtacha 280-300 kunimiz quyoshli bo'ladi, Botir aka. Bundan tashqari, mana shu ko'rib turgan ishxonangizda bir dona pechka bilan biz 8-10 sotiqqa limon yetishtiramizda. Hozir ko'rib turgan ishxonalarimiz hammasi 8-10 sotiqlik. Bizda unaqa katta gektarlar yo'q. Kichik ixcham-ixchamgina. Ixcham-ixchamgina qilingan. Isitishga moslashgan. Isitishga moslangan, o'sha vaqtdagi sharoitga moslangan. Bu ishxonalarimiz kamida hozir 30 yillik ishxonalar bo'lib hisoblanadi. 30 yil oldin qilingan. Demak, biz bir mutaxassisligimiz, masalan, o'sha pomidor, bodring yetishtirgan bo'lsak, bugun uni almashtirib turib, mana sitrus mevalar, limon yetishtiramiz. Limonni tanlashimdan birinchi maqsad bu eksportga 100% yaroqlar. Limonni uzganda xomi bo'ladimi? Yirikrog'i bo'ladimi? Hatto kichigini ham bir xil o'lchamda bo'lsa eksport qilish mumkin. Shu uchun bu eksportga qulay bo'lib hisoblanadi. Mana to'g'risini aytish kerak, Botir aka, o'sha oldingi son mening bog'im ko'rsatuvi bo'lgandan keyin 800 ga yaqin savollar bo'ldi-da. Telefon orqali, xatlar orqali qo'ng'iroqlar qilishdi. To'g'ri gap,
javob berganidan xursandman shu savollarga. Anchasiga savollarga javob ham bera olmay qoldik, lekin muammo bitta. Juda sodda, juda oddiy savollar. Mana. Gulini to'kib yubordi limonim. Limonim ushlamaydi, limonim o'sib ketib qoldi. Nima deydi? Limonim ona shox emas, erkak shoxi chiqardi. O'sha dehqonlar kesin, mana biz bilan uchrashsin. Mana manzilimizni bugungi kunda Xudoga shukr O'zbekiston biladi. Mana Buxoro viloyati, Peshku tumani, Ibn Sino mahallasi, o'sha Ibn Sino bobomiz tug'ilgan qishloq. Biz tavsiyalarimiz bemalol, bepul. Agar bunday olib qaraydigan bo'lsak, hozir respublika miqyosida barcha viloyatlarda katta katta zamonaviy issiqxonalar barpo qilinmoqda. Bu issiqxonalarda pomidor, bodring va boshqa ekinlar ekilmoqda. Mana siz aytyapsiz, mening issiqxonam qo'lbola uslubdagi oddiy qurilgan issiqxona. Bunga shamol yesib, hamma sharoitlar bo'lib tursa, hosildorlik bundan ham ortadi deyapsiz-da. Albatta. Shunday zamonaviy texnologiya bilan jihozlangan katta katta issiqxonalar qurib, shuni ichiga limon yetishtirish yo'lga qo'ysa qanday bo'lasiz? Siz tajribangizdan kelib chiqib nima deya olasiz? O'sha bodring, pomidorga nisbatan buning daromadi yaxshi bo'ladimi yoki nima uchun shunday katta issiqxonalarni limonga mo'ljallab qurmayapti? Yo, endi Botir aka, hozir limonga mo'ljallab qurishlar ham olib borilmoqda. Sizni gapingiz to'g'ri, ana u issiqxonalarni sal narx qimmatli qilib ketadi dehqonga. Shuni hisobidan. Keyin bu ekin siz o'ylaganchalik Koreya yoki Xitoydan keltiradigan issiqxonalarga ekish shart emasda. Arzimas pulga karkasini ko'tarib turib, soddagina qilib, mana ko'rdingiz, plyonkani ikki qat yoki uch qavat qilib, bemalol ichida eksa bo'ladi. Keyin mana qishki paytlarda bunga yoqilg'i yoqish ham shart emas. Mana hozir pomidor ekib turibmiz. Kecha bir pomidor ekkan insonni hisoblaydigan bo'lsak, bir gektar yerga pomidorni ekib, voyaga yetkazib, ximiyaviy o'g'itlar bilan o'g'itlab, terib, sotgunicha hisoblasak 500 million so'm ketar ekan. Yoqilg'isi, gazi bilan. Xarajati bilan. Agar u dehqon misol 800 million daromad qiladigan bo'lsa, bor yo'g'i 300 million sof foyda qoladi. Endi qarangki, 1 gektar yerga biz hozircha 1300, 1600 tagacha limon ko'chati ekamiz. Agar mana bunaqa past joylar bo'lsa, salgina orasini ochiqroq, agar bo'yi baland shox joylar bo'lsa, xuddi olmaga o'xshab uzunroq qilib 1600 tagacha eksa bo'ladi. Endi qarang, 1600 ekadigan bo'lsa, hosil qaraladigan bo'lsa, tomchilab sug'orishni yo'lga qo'yadigan bo'lsak, yuqoridan purkab suv berish texnologiyalarini mujassam qilsak, aka bu kamida 150 kilo, 200 kilogacha beradi hosil. Shunda keling 100 tonna, 160 tonnagacha hosil olsak, bu bozorda to'g'risini aytish kerak, Rossiyaga chiqishi narxini belgilaydigan bo'lsak, 1 dollar atrofida bo'ladi. Kelingki 80 sent olganda ham 100 tonna mahsuloti 80 ming dollar bo'ladi ekan. Maylida, endi bir injiq tomoni bor, buni kutish. Albatta, nima masalan samarador, nima kerakli, shuni kutamiz. Mana hozir pomidorlarni ekyapmiz, bodringlarni ekyapmiz. To'g'risini aytish kerak, birinchi muammo bo'ladi mahsulotni sotish. Biz mana shu to'siqqa istaymizmi, istamaymizmi uchraymiz. Bu to'siqdan o'tish choralarini ko'rishimiz kerak. Biz saqlab sotadigan va saqlab turib sotadigan mahsulot turlariga o'taylik. Mana Izroilga borganimizda biz ko'rganmiz, issiqxonalarda tok, anjir, shaftol yetishtiriladi. Va saqlab sotiladi. Saqlab sotiladi. Saqlab sotilsa daromadi 2 va 3 hissa oshadi. Albatta. 2-3 hissa oshadi. Mana hozir deylik bozorimizda 8-10 ming bo'lsa limon, shuni biz bahorgacha saqlab sotadigan bo'lsak, mana o'ylang qancha daromad bo'ladi. Buni saqlash uchun muzlatgichlar ham kerak emas, sovutgichlar ham kerak emas. Mana xabaringiz bor, o'zi qishda yanvar, fevral misol, mart oylarida oshib borsa 7-10 gradus bo'ladi kechqurunlari. Shu temperatura yetadi bunga. Uyning bir xonasiga. Uyning bir xonasiga ostiga salafan tashab, ustiga salafan tashab uyib qo'ysangiz ham 3 oydan 6 oygacha yotadi. Buni ham sinovdan o'tkazganmiz. Mana birdan O'zbekistonda bilasiz, quyosh isib qoladi, bir hafta 10 kun isib qoladigan bo'lsa, pomidor yoki bodring miqdordan ortiqcha pishib qoladi, ayniqsa bodring. Buni saqlash qiyin bo'ladi. Saqlash qiyin. Keyin uni sotish muddati ham 3 kundan 1 haftagacha belgilangan. Agar biz Yevropaga chiqaradigan bo'lsak yoki Rossiyaga chiqaradigan bo'lsak, mana shu to'siqlarga duch kelamiz va bu sifatsizga aylanib qoladi. Shuning uchun oldindan o'sha zaxiradagi ishlarni qilib qo'yish kerak. Oldindan qilib qo'yishimiz kerak. Yaxshilar ketidan agar choparsan, barcha istagingni shunda toparsan. Muhtaram yurtdoshlar,
Mening bog'im ko'rsatuvining ijodiy guruhi maqtovga loyiq yaxshi ishlarning yaxshi bog'bonlari bilan suhbat qurish asnosida siz azizlarga ularning o'rnak olsa arzigulik jihatlarini singdirishga harakat qiladi. Vaqti kelib siz ham mana shunday bog'bon bo'lsangiz, quyidagi telefon nomeriga qo'ng'iroq qiling. Yaratgan bog'ingizni tog'day qilib ko'rsatishga harakat qilamiz.